Xayrli kech janob Didot. Xayrli kech, marhamat. Men Cape Town'danman. Yuk tashuvchi bo'lib ishlayman. Bu yerga ma'ruzangizni eshitgani keldim. Tashakkur. Men xristianman. Sizga bitta savolim bor. 1948-yildan beri, ya'ni 40 yildan beri yahudiylar Falastinni egallab olishdi. Va Isroil davlatini tuzishdi. Shu paytgacha arablar va yahudiylar o'rtasida 7 marta urush bo'ldi. Nima uchun atrofdagi shuncha arab davlatlari yenga olmadi? 160 milliondan ortiq musulmon ozgina yahudiylarga qarshi turib bera olmadi. Yahudiylarda atigi 140 ming askari bor edi xolos. Nega bunday bo'ldi? Negaligini hozir aytaman. Siz o'tirib olavering. Smith degan odamni eshitganmisizlar? Janubiy Rodeziyalik, mustaqilligini e'lon qilgan. Birinchi mustaqilligini e'lon qilgan. Eshitganmisizlar? 12 yil ichida. Butun Afrika qonga to'lgan. Bunaqasi hali bo'lmagan. 200 mingdan oshiq bo'lgan xolos adadi. Kim eshitgan? Janubiy Rodeziyada atigi 200 mingdan oshiq bo'lgan selochilar, lekin butun Afrikani egallab olishgan. Nigeriya, Ghana, Malaviya, hamma yerlarimizni tortib olishgan. Hamma yerni mustamlaka qilgan. Yerlarimizga qo'shinlarini olib kirgan. 12 yilning ichida hamma yerni egallashgan. Hamma gap qurolda. Smithning quroli zo'r bo'lgan. Orqasida esa Amerika turgan. Musulmonlar qachon yahudiylarga qarshi urush qiladigan bo'lsa, yahudiylar bilan emas, Amerika bilan urushadi. 1973-yilda birinchi jangda musulmon g'alaba qozongan. Ramazon urushi, Oktyabr urushi, hammasida yahudiylar tamom bo'lay degan. Lekin madad kuchlari tufayli yahudiylar xursand bo'lishgan. To'satdan Reygan jangga kirgan. Havodan hujum qila boshlagan. Urushga to'satdan kirib kelgan. Demak, biz yahudiylar bilan urushmaymiz. Yahudiylar shunchaki ko'rgazma, orqasida Amerika turadi. Inshaalloh kun kelib albatta g'olib bo'lamiz. Yahudiylarning yosh bolalarining o'zi toshbo'ron qilsa yengib qo'yadi, agar Alloh xohlasa. Eng muhimi shu. Allohning xohishi. Buni Alloh va'da qilgan. Yahudiylar shundan qo'rqadi. Shuning uchun ham o'zlarini tinchlik tarafdori qilib ko'rsatadi. Lekin biz u darajada ahmoq emasmiz. Demak, hammasi Allohning xohishiga bog'liq. Alloh xohlasa bo'ladi, xohlamasa bo'lmaydi. Agar biz o'zimizni poklay olsak, avvalo o'zimizni poklashimiz kerak. Hammamiz gunohlarga botib ketganmiz. O'zimizni poklashimiz kerak. Hamma sohada, hatto qarashlarimizda ham. Olib bo'lishni istasak, Allohning aytganini qilishimiz kerak. Bunga ko'p vaqt ketadi, lekin bir kun baribir keladi. Xuddi Rodeziyada bo'lgandek. Ular 12 yil ichida mustaqil bo'ldi. Smith degan odam 200 mingdan oshiq odam bilan butun Afrikani egalladi. U paytda Afrikada 200 milliondan oshiq odam bo'lgan. 200 million odamni qul qila olgan. Quvib chiqargan. 200 mingtagina odam. Hamma gap qurolda. Asosan qurol muhim. Hozirgi rahbarlarim 300 yil bo'ldi sizlarga boshliq bo'lganiga. 300 yil. Sababi nima? Sizlardan ko'pmidi? Yo'q. Sizlardan kuchlimidi? Yo'q. Qurollari bor edi. Qurollari kuchli edi. Nihoyat Rossiya aralashdi. Liviya aralashdi. Shvetsiya aralashdi. Xitoy aralashdi va ozginadan keyin mustaqil bo'ldilaring. Shularning yordami bilan. Inshaalloh bir kun haq o'z egalariga qaytadi albatta.